Ertak og'zaki xalq ijodida benihoya muhim tarbiyaviy o'rin tutgan. Arab ertaklari. Birinchi. Ming bir kecha. Birinchi 45-kechalar. Toshkent, O'zbekiston 2015. Arabchadan Solih Mutallibov tarjimasi. She'rlarni Sobir Abdulla tarjima qilgan. Nashrga tayyorlovchi Abdulboriy Ziyadov. Tarjimondan. Ertak og'zaki xalq ijodida benihoya muhim tarbiyaviy o'rin tutgan qo'shiq va laparlar, maqol va matallar kabi ko'hna adabiy janrlardan biri. Ertak yozma adabiyot taraqqiyotida katta xizmat qilgan. U yirik badiiy asarlar uchun manba bo'lgani kabi o'zi bevosita turmush faktlari asosida vujudga kelgan. Uning rang-barang mavzulari xalqlar hayotining turli ko'rinishlaridan va ularning hayot uchun olib borgan kurash usullaridan namunalar beradi. Ming bir kecha ertaklari uzoq o'tmishning ajoyib voqealarini yuksak badiiy mahorat bilan tasvirlab beruvchi asardir. Bu asar o'zida aks etgan va yoritgan mavzularning ko'pligi rangorangligi bilan ham jahon adabiyoti miqyosida alohida o'rin olgan, dunyo xalqlari orasida shuhrat qozongan. Asar o'zining yozilish uslubi jihatidan ham diqqatga sazovordir. U asosan nasrda yozilib, she'riy parchalar ham ora-sira uchraydi. Bu parchalar ertak mazmunini to'ldiradi, unga yoqimlilik bag'ishlaydi, uning ta'sir kuchini oshiradi. Bu she'riy parchalar asar syujeti bilan uzviy bog'liqdir. Afsuski asardagi she'riy parchalar ko'p nusxalarda har xil o'zgarishlarga uchragan. Ba'zi nusxalarda tushirib qoldirilgan. O'zbek tiliga qilingan avvalgi tarjimalarda ham aynan shu holni ko'rishimiz mumkin. Ming bir kecha ertaklarining qayerda va qachon yozilgani noaniq. Eng ishonchli va puxta manba Kashfuzzunun muallifi kotib Chalapi faqat Alif Laylo va Laylo degan ismni ko'rsatish bilangina cheklangan. Kashfuzzunun birinchi kitob 139-bet. Asarning o'zidan ham bu haqda aniq bir ma'lumot olish qiyin. Asarda ko'rsatilishicha voqea Sosoniylar davlatida yuz bergan. Sosoniylar esa 226-652 yillarda Eronda hukm surgan edi. Ming bir kechaning qachon yozilgani aniq bo'lmasa ham, uning qadim davrlardayoq yuzaga kelgani aniq. Asarning ahamiyati ham ana shu qadimgi davrlar voqeligini, hayot fojialarini, xalq boshidan kechirgan og'ir kulfat va alamlarni, hatto o'sha davr hayoti uchun mudhish hisoblangan dev va jin afsonalari hamda boshqa voqealardan namunalar berishdadir. Shuningdek, dastlab asarning qaysi tilda yozilgani haqida ham turlicha fikrlar mavjud. Ba'zilar asardagi bosh qahramonlar Shahrizod, Shahriyor ismlari forscha ekan va boshqa dalillarga ko'ra asar aslida forscha ekanini, u forschada Hazor afsona, ya'ni Ming ertak asarining arab tiliga qilingan tarjimasi asosida yuzaga kelgan deb da'vo qilsalar, ba'zilar Ming bir kecha ertaklaridagi ko'pchilik voqealar arablar xalifasi Xorun ar-Rashid ismi bilan bog'lanishi va boshqa dalillar bilan uning asli arab tilida yozilgan deb da'vo qiladilar. Har holda masalaning bu tomoni yana ko'p hujjatlar asosida tekshirishga bog'liq bo'lgan kelajak ishidir. Chunki asarning dastlabki variantini aniqlash uchun bu kungacha olib borilgan tadqiqotlar yetarli emas albatta. Ming bir kechada tasvirlangan voqealar tarixiy taraqqiyot sharoitida o'tagan bir qancha xalqlar uchun umumiydir. Chunki unda feodal va savdo kapitali davri va u davrlardagi voqealar, mehnatkash ommaning kechirgan fojialik hayoti, yuqori tabaqalarning mehnatkash ommaga munosabati, saroy doirasidagi mudhish voqealar tasvirlangan. Bu tarix ko'pchilik sharq xalqlari uchun ham umumiydir. Bu xalqlarning har biri ham u tahlikali kunlarni o'z tarixidan osongina topa oladi. Asarning barcha madaniy xalqlar tillariga tarjima qilinishi va har bir xalqda sevilib o'qilishining siri ham shundadir. Ming bir kechada o'tmishdagi shohlar saroyidagi dahshatli voqealar, insoniylik huquqidan mahrum qilingan qullar, cho'rilar, joriyalarning ayanchli ahvoli, oddiy xalqning og'ir azob-uqubatlari, yuqori tabaqaning razolatlari to'la tasvirlab berilgan. Ming bir kecha birinchi marta shoir Sidqi Xondayliqiy tomonidan fors tilidan o'zbek tiliga tarjima qilinib, Toshkentda nashr etilgan. Bu tarjimada bir qancha o'zgarish va o'rinsiz qisqartirishlarga yo'l qo'yilgan. Bu asar ikkinchi qayta Ahror Mahzum tomonidan arabchadan o'zbek tiliga tarjima qilinib, Toshkentda bosib chiqarilgan edi. Bu tarjima avvalgisiga nisbatan ancha muvaffaqiyatli bo'lsa-da, unda ham tarjima qoidasiga rioya qilmaslik kabi muhim nuqson bor. Biz o'z tarjimamizda Misrda qayta nashr qilingan eng to'liq nusxaga asoslandik va uni to'la saqlashga intildik. Faqat ayrim iboralarning biroz pardali bo'lishiga e'tibor berdik. Solih Mutallibov. Shahriyor va Shohi zamon hikoyasi. O'tganlarning boshdan kechirgan kunlari, hayotlari, har qanday hodisa, voqealari kelajak avlod uchun ulug' tajriba va buyuk ibrat bo'ldi. O'tmishning ana shunday ibratli meroslaridan biri Ming bir kecha hikoyalaridir. Podshoh Shahriyor va uning birodari Shohi zamonlarning otasi Hinduchin orollarining podshohi bo'lib, o'zi Sosoniylar avlodidan edi.
Uning hisobsiz askarlari, xizmatchilari, dabdabali saroylari va 2 o'g'li bor edi. Har ikkisi ham ziyrak va bahodir yigitlar edi. Kattasi Shahriyor kichigidan ko'ra yetuk va hushyor bo'lib, u hukm surgan mamlakat obod edi. Kichigining ismi Shohizamon bo'lib, u Samarqandda hukmdorlik qilardi. Har ikki aka-uka o'z mamlakatlarida adolat bilan ish ko'rib, shod va xurram yashar edilar. 20 yillar chamasi ahvol shunday kechdi. Shahriyor ukasi Shohizamonni sog'indi. Bir kun vazirini chaqirdi-da, ukasi Shohizamonning mamlakatiga borib, uni olib kelishni buyurdi. Vazir buyruqni jonu dil bilan qabul qildi. Yo'lga chiqib, eson-omon Shohizamon huzuriga yetib bordi. Og'asi Shahriyorning salomini yetkazib, uni juda sog'ingani, ko'rishga intizor ekani, iloji bo'lsa birga olib ketish uchun kelganini so'zladi. Shohizamon xursand bo'lib, safar jabdug'ini hozirlay boshladi. Chodirlari, tuyalari va xachirlarini tayyorlatdi. Bir qancha xizmatchi va maslahatdoshlarini birga borishga taklif qildi. Mamlakatni idora qilib turish uchun o'z o'rniga vazirini tayinlab, akasining mamlakatiga qarab ravona bo'ldi. Yo'lda keta turib, uyida kerakli bir narsasini unutib qoldirgani yodiga tushdi-yu, orqasiga qaytdi. Yarim kechada saroyga yetib kelib, ichkari kirib qarasa, xotini to'shakda bir bedavo qul bilan birga yotibdi. Ko'ziga dunyo qorong'u bo'ldi. O'z-o'ziga, men uzoqlashmay turib ahvol shunday bo'lsa, akam yurtida turib qolsam, bu xiyonatkor xotin nima ishlar qilar ekan, deb o'yladi-da, jahliga chidolmay, qilichini qinidan sug'urib, har ikkalasini ham yotgan yerida saranjom qildi. Esdan chiqargan narsasini olib, shu zahotiyoq yana yo'lga tushdi. Bir necha kun yo'l yurib, akasining shahriga yetib keldi. Uning kelishi sharafiga akasi shaharni bezattirdi. Ukasini kutib olgani mulozimlari bilan peshvoz chiqdi. Aka-uka sevinch bilan ko'rishib, hol ahvol so'rashdilar. Maxsus bezatilgan uyda shodlik majlisi qurdilar. Akasi Shahriyor ukasidan oilaviy holi va mamlakat ahvolidan so'ray boshladi. Shu payt Shohizamon xotini haqidagi voqeani eslab, rangi o'chdi, qoni qochdi. Butunlay kutilmagan bir vaziyatga tushdi. Bu holni sezgan akasi o'zicha, balki mamlakatidan uzoqlashgani uchun shunday holga tushgandir deb savollarni to'xtatdi. Ukasini dam olib tinchishga undadi. Lekin Shahriyor ertasiga ham ukasining rangida o'zgarish sezmadi. Balki uning rangida kechagidan ham og'irroq siniqish va iztirob izlarini ko'rib, buning sababini so'radi. Shohizamon voqeani sir tutib hech narsa demadi. Ichimda kichik bir jarohat bor deb bahona qildi. Akasi, birga ovga chiqaylik, zora ko'ngling ochilib tuzalsang desa, Shohizamon bu taklifni ham rad qildi. Akasi ovga ketib, Shohizamon saroyda yolg'iz qoldi. U turgan uyda akasining bog'chasiga qaragan deraza bor edi. Qarasa, qasr eshigidan 20 ta qul bilan 20 ta kanizak, ular o'rtasida Shahriyorning xotini Malika bezanib, husnga to'lib chiqishayotgan emish. Ular hovuz bo'yiga kelishib, kiyimlarini yechishdi-da, birgalashib o'tirishdi. Shundan so'ng shohning xotini, "Hay Mas'ud" deb chaqirganida, "Labbay malikam" deb bir qora qul yugurib keldi-yu, Malika bilan quchoqlasha ketdi. Boshqa qullar ham kanizaklar bilan juft-juft bo'lib qovushdilar. Har kim o'z jufti bilan kechgacha maishatda bo'ldi. Buni ko'rgach, Shohizamon o'ziga taskin bera boshladi. Boshidan kechirgan voqea bundan yengil ekanini eslab, g'azabi so'ndi. Dardi yengillashib, rangiga qon yugura boshladi. Chehrasi ochildi, ishtaha bilan ovqatlana boshladi. Akasi ovdan qaytdi, so'rashdilar. Shahriyor ukasidagi bu o'zgarishni sezib, undan so'radi. "Bungacha ranging siniq, diling siqiq, tabiating mungli edi. Hozir aksincha, ahvolingda katta o'zgarish bor.
Shu 1-2 kun ichida tamoman oldingi holingga qaytibsan. Sababi nima? Rangimning sarg'ayishi sababini aytayu, lekin o'z holiga qaytish sababini aytishga ojizman, dedi Shohizamon. Bo'lmasa, dedi Shahriyor, avval rangingning sarg'ayish sababini so'zla eshitay. Shohizamon voqeani so'zlay boshladi. Vaziringiz huzurimga borgach, juda sevinib safarga chiqdim. Anchagina yo'l yurdik. Sizga atalgan tortiqni saroyda unutgan ekanman. Orqamga qaytdim. Yarim kechada yetib borib, xotinimning bir qora qul bilan birga yotganini ko'rib qoldim. Har ikkisining ham boshini olib, yana yo'lga tushdim. Shu ahvolda huzuringizga yetib keldim. Rangimning sarg'ayish sababi shu. Ammo o'z holimga qaytish sababini aytmaganim yaxshiroq, deb so'zni to'xtatdi Shohizamon. Lekin Shahriyor uni zo'rladi, aytishga majbur etdi. Shohizamon akasi ovga ketganda ro'y bergan voqeani aytdi. 20 ta kanizak bilan 20 ta qul akasining uyidan chiqib hovuz bo'yiga kelganlari, akasining xotini Mas'ud ismli bir qora qulni chaqirib qilgan sharmandagarchiligi, boshqa kanizaklarning ham qullar bilan qilgan ayshu ishratlarini birma-bir so'zladi. Akasi g'azablandi, ko'zlaridan o't chaqnadi, lekin nima uchundir bu holni o'z ko'zi bilan ko'rmoq istadi. Bo'lmasa, dedi Shohizamon akasiga, siz bir necha kunlik ovga chiqishingiz haqida ovoza tarqatib, o'zingiz men turgan uyda berkinib qolsangiz, bu holni o'z ko'zingiz bilan ko'rasiz. Yaxshi, dedi akasi. Shahriyor darrov ovga hozirlik ko'ra boshladi. Askarlar bilan ov uchun zarur bo'lgan narsalarni shahar tashqarisiga chiqarishga buyurib, o'zi ham shahardan chiqdi. Chodirga kirib, darvozabonga hech kimni kiritmaslikni buyurdi. Keyin o'zi kiyimini o'zgartirib, saroyga, ukasi o'tirgan uyga yashirincha kirib, derazadan bog'chani kuzata boshladi. Oradan ko'p vaqt o'tmay birdan kanizlar, qullar, keyin malika eshikdan chiqishdi. Kechgacha aynan Shohizamon aytgancha maishat qilishdi. Voqeani ko'rgan Shahriyor aqldan ozayozdi. "Tur", dedi Shahriyor ukasi Shohizamonga. "Bu hollar boshiga tushgan kishilarni uchratib, ko'nglimizni sovutmaguncha bizga shohlik hojat emas. Bunday hayotdan bizga o'lim yaxshiroq." Aka-uka saroydagi yashirin eshikdan hech kimga bildirmay chiqib ketdilar. Ko'pgina yurib, Sho'r daryo qirg'og'idagi o'tloq o'rtasida o'sgan bir daraxt tagiga borib yetdilar. Daraxt tagidagi buloqdan suv ichdilar. Tushga yaqin vaqt edi. Daryo to'lqinlana boshladi. To'lqin orasidan bo'yi osmonga yetadigan vahimali qora ustunga o'xshash bir narsa paydo bo'ldi-yu, ular o'tirgan o'tloq tomonga qarab kelaverdi. Uni ko'rish bilanoq aka-uka qo'rqqanlardan apil-tapil o'rinlaridan turib daraxt tepasiga chiqib oldilar-da, qanday voqea yuz berishini kutib turdilar. Gumon qilganlari boshida sandig'i bor, bo'yi nihoyatda uzun, boshi katta, ko'kraklari keng, bahaybat bir dev edi. U qirg'oqqa chiqqach, daraxt yoniga kelib o'tirdi. Sandiqni ochganida ichidan bir quti chiqdi. Qutining ichidan esa qomatlari kelishgan, juda ham chiroyli bir qiz chiqdi. Bu haqda shoir shunday degan ekan: qorong'i kechani kunduz qilur nigoh etsa, jamoli tobishidan tong otib munavvar ulur. Niqobini yuzidan olsa, partavi yetsa, uning bu partavidan oftob jiloga to'lur. Karam chaqillari gar ko'kda yarq etib ketsa, ko'zimning yoshlari yomg'ir misolida to'kilur. Dev qizga qarab,
"Ey hur, endi men biroz uxlab olay", dedi-da qizning tizzasiga bosh qo'yib uyquga ketdi. Qiz boshini ko'tarib daraxt tepasiga qaragan edi, ko'zi daraxt ustidagi aka-ukalarga tushdi. Qiz dev boshini tizzasidan olib yerga qo'ydi-da, o'rnidan turib aka-ukalarga "Tushinglar, devdan qo'rqmanglar" degandek ishora qildi. Aka-uka qizdan o'z hollariga qo'yishni iltijo qildilar. Qiz: "Agar tushmasangiz devni uyg'otaman. U sizlarni qiynab o'ldiradi", dedi. Ular titrab, qaqshab qizning yoniga tushdilar. Qiz kiyimlarini yechib, ularning yoniga keldi-da, yaqinlashishni buyurdi. Ular bosh tortdilar. Qiz esa "Devni uyg'otaman, bekorga sizlarni o'ldiradi", deb qo'rqitdi. Shahriyor qo'rquv ichida ukasiga: "Ey shohi zamon, qizning taklifini qabul qil", dedi. "Siz yaqinlashmaguncha meni yaqinlashmayman", dedi shohi zamon. Aka-uka sarosimada bir-birlariga qarashib hayratda turishar edi. "Ko'z qisishayotganlaringizni ham ko'rib turibman. Agar taklifimni bajarmasanglar devni uyg'otaman", deb baqirdi qiz. Aka-uka qo'rqqanlaridan qizning yoniga kelishib, birin-ketin uning iltimosini bajardilar. Shundan keyin qiz yonidan 570 ta uzuk bog'langan bir ipak bog'ich oldi. "Buni bilasizlarmi?" deb so'radi ulardan qiz. Ular "Bilmaymiz", deb javob berishdi. Keyin qiz ularga tushuntira boshladi. "Bu uzuklarning egalari xuddi sizga o'xshash dev qoshida men bilan aloqa qilib xotira uchun bittadan uzuk hadya qilganlar. Sizlar ham bittadan uzuk berishlaringiz kerak." Bular ham qo'llaridan bittadan uzuk chiqarib berdilar. Qiz so'z boshladi. "Bu dev meni nikoh kechasi olib qochdi. Qutiga solib sandiqqa joyladi. Sandiqqa 7 ta qulf solib, mavj urib oqayotgan daryoga tashladi. Ammo u bizning turli yo'llar bilan istagan maqsadimizga erisha olishimizni anglagani yo'q. Shoirlardan biri aytganicha, xotinlar lafziga aslo ishonma, ularning va'dasi puch yong'oq kabi, sirtqi chiroyiga uchmayu yonma, vafosizlik erur uning matlabi. Ko'ngli boshqa bilan chehrada kulgi, seni o'z ishqiga chorlar hamisha. Senga qosh qoqishning ma'nosi shulki, qasdingda qilishni qilmoqda pesha. Unga oshiq bo'lgan sen emas tanho, aytilgan so'zlarni ko'plar eshitmish. Bunga misol bo'lur Yusuf Zulayho, xotinlar makrda shunday zo'r emish. Momo Havo uchun quvuldi shayton, u edi farishta, so'ng bo'ldi mardud. Ko'plar shunday bo'lmish rasvoyi jahon, sen ham rasvo bo'lmay boshqa yo'lni tut. Bu to'g'rida boshqa bir shoir shunday deb yozadi. Ishqimni ta'na etma menga, kayfu gashti bor. Ishq o'zga holat tug'dirar, baxsh etar mador. So'nmas bu o'tda yonmoq uchun mard bo'lish kerak. Ko'ptir xotinlar fitnasi, ber shunga e'tibor. Shundan salomat qolsa kishi, bu taajjub ish. Kimdirki ishq saydiga tushmas u baxtiyor. Aka-uka shohlar qizdan bu so'zlarni eshitgach juda ajablandilar. Ular bir-birlariga "Ana dev, uning holi biznikidan battarroq ekan. Bunday hodisa ehtimol hech kimning boshiga tushmagandir", deyishdi. Shundan keyin ular yo'lga tushib shaharga qaytib keldilar. Shahriyor o'z saroyiga kirib, xotinining ham, kanizaklarining ham, qullarining ham boshlarini tanalaridan judo qildi. Shu hodisadan keyin Shahriyor har kecha bir qizga uylanib, ertasiga uni o'ldiradigan bo'ldi. Bu ahvoldan xabardor bo'lgan xalq qizlarini boshqa yurtlarga qochira boshladilar.
Nihoyat oradan 3 yil o'tmay mamlakatda qiz zoti qolmadi. Shoh odatdagicha vazirga qiz topib kelishni buyurdi. Vazir mo'ljaldagi joylarning hammasiga bordi-yu, lekin qiz topa olmadi. Oxiri g'amgin bo'lib o'z uyiga qaytdi. Vazirning 2 qizi bor edi. Har ikkisi ham husn bobida zamonasining ko'rki edi. Kattasining ismi Shahrzod, kichiginiki esa Dunyozod edi. Kattasi hamma tarixiy asarlarni puxta o'rgangan, ertak kitoblarning hammasini xatosiz ko'zdan kechirgan edi. Hatto uning qo'lida minglab adabiy, tarixiy asarlar to'plangan edi. Qiz otasini ma'yus ko'rgach, ahvol so'radi. Qayg'uga bardosh bermoq lozim deb ushbu she'rni o'qidi. Qayg'ulilarga bu g'am o'tkinchidir deb qil xabar, chunki shodlik bitganidek qayg'u ham bir dam o'tar. Qizning so'zini eshitgach, otasi shoh sarguzashtini boshdan oyoq so'zladi. Qiz otasidan o'zini shohga erga berilishini o'tinib so'radi. "Yo barcha qizlarni halokatdan qutqazishga sababchi bo'lib, shoh bilan umrbod hayot qurarman, yoki butun xalq qizlari qatori men ham shoh qilichi ostida halok bo'larman", dedi. Vazir qizining bu fikrdan qaytishini iltimos qildi, lekin qiz o'z fikrida mahkam turib oldi. "Dehqon, eshak va ho'kiz hodisasi senda ham yuz bermasa deb qo'rqaman", dedi otasi. "U qanday hodisa ekan?" deb so'radi Shahrzod. Vazir so'z boshladi. Ho'kiz, eshak va boy dehqon hikoyasi. Ko'p mol davlatga ega bo'lgan bir boy bor ekan. U xotin, bola chaqalari bilan qishloqda yashar, hayvon va qushlar tilini bilar ekan. Uning bir ho'kiz va bir eshagi bor ekan. Bir kun ho'kiz eshakning yotar joylarini aylanibdi. Qarasa, eshak turadigan joyga suv sepilgan va supurilgan bo'lib, oxirida elangan arpa, somon ortib yotganmish. Eshak bo'lsa tinchgina dam olayotganmish. Ba'zan xo'jayin bir yerga boradigan bo'lsagina o'zi minar, yana o'z joyiga keltirib bog'lab qo'yar ekan. Eshakning bu rohatiga ho'kizning havasi kelib, o'z holiga achinibdi. Boy bir kun quloq solsa, ho'kiz eshakka shunday deyotgan emish: "Bu qanday gap? Sening rohating uchun men mehnat qilaman. Sen elangan arpalarni yeb rohatlanib yotasan. Yana seni yuvib tarab ham qo'yishadi. Seni goho xo'jayin minib keladi xolos. Men bo'lsam ertadan kechgacha yer haydaganim haydagan. Seni ishga olib chiqish uchun bo'yningga bo'yinturuq solganlarida", debdi shunda eshak. "Yerga yotib ol, o'rningdan turma. Zo'rlab urib turg'izsalar ham qaytadan yotib ol. Shunda seni ishlatishmaydi. Yaxshi qarab, yaxshi yemlar keltirib berishadi. Lekin sen o'zingni kasallikka solib, ovqatlarga ham qarama. 1-2 kun yem va suvdan o'zingni tort. Shunday qilsang, qiyinchilikdan qutulasan." Kechqurun molboqar xashak olib kelganda ho'kiz ozgina yebdi. Tong otgach, molboqar ho'kizni ishga olib ketish uchun kirib, uning kasalligini darrov sezibdi. Molboqar ahvolni xo'jayiniga bayon qilibdi. Xo'jayin bugun yerni eshak bilan haydashni buyuribdi. Molboqar darrov eshakni yetaklabdi. Kun bo'yi ho'kiz o'rniga eshakni ishlatibdi. Kechqurun eshak ishdan qaytgach, ho'kiz eshakka o'z rohati haqida so'zlab, foydali maslahati uchun unga minnatdorchilik bildiribdi. Eshak ho'kizga bergan maslahati uchun pushaymon qilgan bo'lsa ham lom-mim demabdi. Ertasiga erta bilan yana molboqar kelib, eshakni yetaklab qolibdi. Kechgacha eshak bilan yer haydabdi. Kechqurun eshak holdan toyib qaytibdi. Hatto qimirlashga ham madori qolmabdi. Ho'kiz yana kechagidek
eshakka minnatdorlik bildiribdi. Tinchgina yotgan edim, deb o'ylabdi eshak. Ortiqcha gapim o'zimga zarar bo'ldi. Keyin u ho'kizga qarab debdi: Yaxshi bilasanki, men doim samimiy maslahat beraman. Bugun sening haqingda boyning fikrini eshitdim. U molboqarga agar ho'kiz ertaga ham o'rnidan turmasa, qassobga topshir, so'ysin, terisini shilib, po'stak qilsin deb buyurdi. Shunga qarab ish qilmasang holingga voy. Ho'kiz eshakning bu so'zini eshitib qayg'uga botibdi. Ertaga ishga boraveraman debdi-da, oxirdagi yem xashaklarni yeb bitiribdi. Hatto oxirini yalab ham qo'yibdi. Boy bularning gaplarini eshitib turgan ekan. Tong otgach, xotini bilan molxona hovlisiga kelibdi. Qo'shchi ho'kizni tashqariga olib chiqibdi. Ho'kiz xo'jayinni ko'rgach pishqiribdi, dumlarini ko'tarib, qadamlarini tezlatibdi. Boy qotib kulibdi. Xotini undan kulish sababini so'rabdi. Boy: bir hodisaning guvohi bo'ldim, shunga kulayotirman. Lekin uni senga aytishga qodir emasman. Aytsam o'laman, debdi. O'lsang ham aytasan, debdi xotin eriga. Bu sirni ayta olmayman, o'limdan qo'rqaman, debdi. Boy yana ta'kidlab. Yo'q, debdi xotini achchiqlanib. Sen mendan kulayotibsan. Ularning munozaralari ancha cho'zilibdi. Hatto masala shungacha borib yetibdiki, boy qozi bilan bir necha guvohlar chaqirib, vasiyat qilgandan keyin sirni aytmoqchi bo'libdi. Xotini o'z amakisining qizi bo'lib, boy uni juda yaxshi ko'rar ekan. Nihoyat u qarindosh urug', qo'ni qo'shnilarni va mahalladagi tanish bilishlarni chaqirtirib, xotini bilan oralarida bo'lib o'tgan mojaroni ularga so'zlabdi. Sirni biror kishiga aytganidan keyin o'lajagini tushuntiribdi. To'plangan kishilar hammasi xotindan o'z talabidan qaytishini so'rabdilar. Axir qadrdon eringdan ayrilishga, o'z bolalaringni yetim qoldirishga qanday rozi bo'lasan deyishibdi. O'lsam ham qaytmayman, deb o'jarlik qilib turib olibdi xotin. Hamma sukut qilishga majbur bo'libdi. Boy o'rnidan turibdi-da, tahorat qilish uchun molxonaga kiribdi. Uning bir xo'rozi, 50 ta tovug'i, iti va bir necha qoramoli bor ekan. Xo'jayin quloq solsa it xo'rozga: Xo'jayin o'lim oldida-yu sen shodlanayotibsan, deb ta'na qilayotgan emish. Xo'roz hayron qolib voqeani so'rabdi. It xo'rozga xo'jayinning boshiga tushgan tashvishni aytib beribdi. Xudo haqqi, debdi xo'roz. Xo'jayinning ham aqli kam ekan. Bitta xotinni ham eplolmaydi-ya. Mening esa 50 ta xotinim bor. Hammasiga ham gah desam qo'limga qo'nadi. Biriga qattiq gapiraman, birini erkalataman, ish qilib tinch umr o'tkazaman. Boyning o'rnida bo'lsam, debdi xo'roz, so'zda davom etib, xotinimni hujraga olib kirardim-da, xivich bilan o'lgudek urardim. Yo o'lardi, yo bunday masalani so'ramaslikka ont ichib tavba qilardi. Boy bu so'zni eshitishi bilanoq xivich izlab qolibdi. Vazir so'zini to'xtatib qiziga: Sening boshingga ham shu xotin ustiga tushgan kulfat tushmasa edi, dedi. Qanday kulfat? Dedi qiz otasiga qarab. Otasi davom etib dedi. Boy tut xivichlari kesib tayyorlabdi-da, hujraga kirib xotinini chaqiribdi. Hujraga kir, debdi boy. Sirni senga o'sha yerda aytaman. Hech kim ko'rmasin. Keyin men o'laman, debdi. Xotini hujraga kirgach, boy eshikni qulflab olib, xotinini savalay boshlabdi. Oradan ko'p o'tmay xotin holdan toyibdi-da, erining qo'l oyog'ini o'pib yalina boshlabdi. Eri urushdan to'xtabdi. Ikkovlari ham tinchlanib, tashqariga chiqibdilar. To'planganlar shodlanishibdi. Lekin Shahrizodga otasining so'zlari ta'sir etmadi. U o'z fikridan qaytmasligini aytdi. Otasi noiloj qizni kiyintirib, shoh saroyi tomonga yo'l oldi.
Ketar ekan Shahrizod singlisi Dunyozodga shunday deb uqtirdi: Men shoh oldiga borgach seni yo'qlataman. Sen borib shoh oldida mendan qiziq ertak aytib berishimni iltimos qil. Keyin men ertak boshlayman. Xudo xohlasa shu yo'l bilan qutulamiz. Vazir o'z qizi bilan shoh huzuriga kirdi. Shoh qizni ko'rib shodlandi. U qizni bag'riga tortmoqchi bo'lganida qiz yig'ladi. "Nega yig'laysan?" deb so'radi shoh qizdan. "Ulug' shohim", dedi qiz. "Bir kichik singlim bor. Shu bilan vidolashishni istayman." Shoh kishi yubordi. Singlisi keldi. Opasi bilan quchoqlashib ko'rishdi-da, taxt yoniga o'tirdi. O'tirib so'zlasha boshladilar. Keyin singlisi Shahrizodga qarab, "Uyqusiz kechani qisqartirish uchun biror qiziq ertak aytib bering", dedi. "Jonim bilan", dedi Shahrizod. "Agar ulug' shohim ruxsat etsalar aytayin." Uyqusizlikdan azoblangan shoh ajoyib ertak eshitishga